Merhaba dostlar, biz 6. Karlık Pazarı'dayız. Kerçika piyazlar kımmat. Kerçika'da 6.000. Piyazlar 3.000. Yani piyazlar, eski piyazlar 3.000. Kerçikalarım 5.700. Sazlar 1.5. Hamma narsa ko'tarilgan, narxlar ko'tarilgan. Piyozlar ko'tarilgan. 3.000. Lekin dehqonni piyozi bo'ladi. 1.200-1.500 olyapti, lekin bu bozorda, bozorimizda 3.000 so'm. Bozorda zorlab ko'ramiz. Dadringlar 6.000-7.000. Sabzi 1.100. 1.5.000. Karamlar 1.000 so'm. 2.000. Pomidorlar 9.000. Karantin davrida uyda o'tiring deyishiga qaramasdan bozorda yurib bo'lmaydi. Go'shtlarimiz 58.000. Piyozlarim 3.000. Eskisi 3.000, yangisi ham 3.000, kartochkalar 6.000, yangisi 6.5.000 kartochka. Mana ko'k piyozlarimiz 4 bog'dan ekan. 4 bog'i 1000 so'm. Yog'lar nechta puldan? Yog'ni 7.5 ming. Og'moychi. Qaysi biri? Bura 1 litrlik yo'qmi? Bittasi chiqmaydi-da 1 litr. Ya qara, buni chiqadi. Buni ham, buni chiqadi. Qarang desa. Og'moylarimiz 41 ming so'm ekan. Badringlar 6.000. Pomidorlar 9.000. Mana go'shtlarimiz 58.000. Qo'y go'shti, mol go'shti 50.000. Hech kim ro'yo qilmay yuribdi. Sabzlar 1.5 ming. Yangi piyozlarimiz tugabdi. Yangi piyozlarimiz seni ketib qoldi deyaptiku. Narqadan chova deb qo'y. Narx navoda mana birdan ko'tarilibdi. 3.000. 3.000, 3.5 ming bunik kartochkalar birdan 6.000. Buna sababchi odamlarni o'zi. Mana odam yurib bo'lmaydi. Karantin vaqtida bozorlarda yurib bo'lmaydi.
Adam tıkmış. Buradan lekrak.